Assalomu alaykum, sinfdoshlar. Mana biz bugun bolalar bilan bir o'tirish qilyapmiz. Mana Salohiddin, Muhammad Rizo, Otabek, Baxtiyor, Shodiyor, Navro'zbek, Umarjon, Muhammad Ziyo, Mustafo, keyin mani o'zim. Biz bugun qizlar o'zicha bizga toqqa chiqamiz. Nima? Toqqa chiqamiz, sizlarni nima ko'tlaringni kuydiramiz yetuvdi. Ishlaringni nima? Ishlari yonsin endi sizlar, qizlar. Ko'ringlar, videoni Telegramga tashlaymiz, qarab turinglar. Sizlar ham qilib turinglar, biz hozir nima? Rasmga tushib tashlaveramiz. Bo'pti, qarindoshlar, sog' bo'linglar. Salohiddin, ha, Salohiddinlarnikida biz hozir mana hamma bolalar shu hozir. Mana dasturxon. Bir xil nima? Bir xil chumola kelmadi. Yo'q, xotinim qo'ymaydi. Shunaqa qanaqadir bahona topdi. Shunaqa bahona topdi, xullas kelmadi. Mana o'tirishimiz bo'pti, sog' bo'linglar.